Lekin polvon hech qanaqa norozichilik qilmas edi. Razmirni ham ko'rmas edi. Hech narsani ko'rmay olib ketardi. Chunki unda or bor edi. Nomus bor edi. Orqasida kayvonilar ko'p edi. Ayrim polvonlarda hozir orqasida ustoz yo'q. Kayvoni yo'q. Nimaga? Bilasiz, yiqitsangiz to'liq sotib oling. Yiqitmasangiz talab qo'yishga haqqingiz yo'q. To'y egasi nimani bersa olasiz. Bosing. To'polon bo'lsa moshinni motorini ochib ko'ring. Motor sozmi, nosozmi? Olsangiz talab qilib oling. Olmasangiz talab qilib olishga haqqingiz yo'q. Kim bossa avtomobil oladi, bosmasa to'yga nimani bersa shuni oladi. Oling. Allohu akbar. Bahriddin, ey, Norquvvat talab qilyapti, kel bu yoqqa. Ikkita polvonni zotini ustiga Mansur oshnasi nomidan $100. Ey, hamma e'tibor ikkita katta polvonga. Bossin ikkovi ham farzandimiz. Ö, Putin bilan ikkovini yozdilar. Haqiqatan ham blogermisiz? Putin bilan Riyosda. Ikkoviga 4 yashar o'tkiz, yozing. Chekiro, chekiro. Putin bilan Riyos yozing. Yozilgan, olishi Kengroq turay, xalq ham tomosha qilsin, chekroq, chekroq. Ha, kengroq turay, kengroq. Kengroq, kengroq. Ey, bomba nima bo'ldi, bomba? Bomba to'xta, bomba to'xta, qo'yib yubor. Bu yoqqa kel bomba sen. Bu yoqqa kel. Ey, yana bitta xushxabar. 27 may kuni Angor tumani soat 9:00 da katta kurash. Mana shu kurashdan kam emas. Rustam Aliyevni to'yi. Ya, ular quruvchi, ko'prik quradigan quruvchi. Yaxshi bosganingga bitta ko'prik ham qurib beradi. Boraverasan. Katta polvonlar zotini ustiga musulmon oshnasi nomidan $100. Ey, o'tiryapman, ey, o'tir. Latif kurashadi, kurash. Bomba bo'da bo'lsang. Ey bomba, bomba. Tuyadan katta bitta avtomobil bor edi, uni qo'ydim. Menga qarama endi. Bos. Aynalarimiz Bukov. Qaysi Bukov aynalsin? Blogerlar o't. Odil aka. Yo'q, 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 kurash. Kurash, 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 kurash. Marat polvon. Ey, Surxon Sport, Marat polvon. Mana musofirga, shu xalqqa uyida o'tirib, konditsionerni tagida tomosha qilishga sharoit qilib beryapti. Shu Marat polvonga ham bitta qarsak chalinglar. Ha, baliqchilik ko'p, Murod. Marat. Bularni hammasiga, hammasi xalq uchun xizmat qilyapti. Bu yerda Behruz bor, Ahmad bor, mana Farhod polvon bor. Yana Jarqo'rg'on Surxon nimasi edi? Surxon baraka. Surxon baraka. Surxon baraka bor. Umrlaring uzoq bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarga xizmat qilinglar. Yo'q, sal qoldi. Yo'q, bo'ldi. Uni biz to'g'ri tushunamiz. Mehmon mana Qashqadaryolik polvon yelkamda travma oldim aka deyapti. Uni bu zo'rlikni tan olish ham bir zo'rlik. Rahmat otangizga, rahmat Temir polvon. Bilol polvon zotini ber. Olishamiz yigitlar. Muhi kurashamiz. Kurashamiz. Mongol kurashamiz. Yo'q, davradan chiqamiz yigitlar. Ey, chiqamiz. Davay, ey nariroq, ey chekkaroq. Ey o'sha yerdan ham tomosha qilsak bo'ladi. Ey o'sha yerdan. Turing, turing rais. Ey mana yerda. Ha. Yo'q, bo'ldi emas, turing degandan keyin turing. Davra tartibi bilan. Sal orqaroq, ey, orqaroq, orqaroq. Aynalib, aynalib. Nima bo'ldi Yahyo polvon? Bo'ldi. Yonbosh bo'lgan bo'lsa, Latif polvon zotini berdi. Latifni zotini bering. Mana bo'ladi-ku. Latif polvon olishish kerak. Bandixonchilar bir qarsak chalinglar Latifga. Kurashinglar yigitlar, kurashinglar. Ikkalangga hamma tomosha qilyapti. Xudo qo'llaringni bersin. Ey, bomba! Ey, nima bo'ldi? Bomba urdingmi? Ey, bombani tuyasini olib kel. Tuya, bitta tuya. Bombani tuyasini olib kel. Gapirasan. Ey! Ey, Zo'r aylantirib talaylik. Bu 25 yildan beri olishib, tuya meni orzum degan edi. Men ertalab bir gapni aytdim. Inson qalbdan niyat qilsa, Xudoy taolo toshni gulga aylantiradi. Mana shu bugun orzungga yetding. 100 dollari bor. Mendan boshqa umid qilma, moshin qo'ya olmayman. Rashidga 100 dollar yozinglar. Bir og'iz gapir seni, hamma bomba bitta ovozingga eshitgan yo'q. Assalomu alaykum. Sheray. Aytasan bo'lmasa tuya yo'q. Tomoshabinlar, G'afur aka sizga ming rahmat aka. Ularni duo qilamiz. O'ka. Bitta she'r ayt. Archa archani aytish bo'lmasa. Yoshligingga yodlagan bitta she'r ayt. Bizlar hammasi to'y qilsin mana. Hayot aka. Orzuyim bor tuya olish, bo'ldi. Har yigitning orzusi uslansin de. To'y qilamiz, tuya to'y qilamiz. Aka. Bitta qarsak bombani muxlislari. Mana shunday minasan, Damas tashiysan-da, tuyani minib ketasan. Bombaga kattaroq tuya olib kelinglar. Sho'rchiga minib ketma. Ey, bombaga dadilrog'ini bermang, boshqa tuya qo'ymaymiz bunga. Yo'q, dadilrog'ini tuya bu Latifniki. Bunga kattarog'ini olib kel. Elbek, ikkovga olishasanmi? Elbek polvon Jarqo'rg'on, jelangni ko'ray. Bo'lmaydi. Bo'ladi. Keskinchi. Ziyoni tuyasini berdimi? Ziyoni tuyasini berdilaringmi? Ikkovingga ham 100 dollar yozin. Hech kim xafa bo'lib ketmasin. Bo'ldi, o'taver. Latifga berildi. Yoshlar, chiqamiz tashqariga, tez-tez. Hoji Akbar Hasan $100. Hayda, ey. Tez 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 hoji, tez tez qilmang. Odil aka desak shapkani chaqiraversin. Ha, bomba yomon bomba. Odil aka de, tentak Odil aka. Odil aka deb, Odil aka. Kurashamiz yigitlar. Bomba. Ey bomba. Tuyani ushlaysan, aynalasan, muxlislar senga havas qilyapti. Aynalasan. O o'tkalar yedik. Sal uzunroq ushlab, qo'rqmasdan, qo'rqmasdan. Bomba bo'ladimi? Endi bitta narsa. Bitta yarimtani chaqirib, bir tovoq osh qilib bering. Umring uzoq bo'lsin. Yo'q, yo'q, hayda, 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 hayda. Seni xalq ko'rmoqchi. Buni qara, olqishni qara. Bu mashina olganga ham buncha olqish yo'q. Aynan, aynan, aynan. Kurash davom etaveradi. Shohrux, bak, Shohrux. Shohrux. Kalta qaytdingmi bomba? Tuya shunday kalta qayiradi. Hayda. Ey, muxlislaring bormi seni? Ey og'aynilar, mana Shohrux polvon xudo xolasa bir ikki kun bemorlik bo'ldi. Bir qo'l ochib duo qilinglar, inshaalloh yana davralarga qaytsin. Ilohomin. Parvardigor, o'zing ko'rguvchi, bilguvchi zotsan. Nimaiki istagi niyatimiz bo'lsa, maqsadimiz bo'lsa, o'zing hosil qilgin. Parvardigor, shu ukamni ham yana davralarga kurashib, yana muxlislarni xursand qilishni Alloh nasib etgin. Parvardigor barcha bemorlarimizga o'zing shifoi karamingdan shifoi komil ato qil. Amin. Allohu akbar. Akbar. Kurashamiz yigitlar. Kurashamiz. Muhi, Mangol kurashamiz. Kurash bo'lmasa chiqaraveraman davradan. Shtatimiz almashtirib turaylik. Men sizga narigi shtatimizni beraman. Polvonni olib. Qaysi bunodimi? Kurash. Mangol qaytishi yo'q, kurash. Ve otangga Telefon vaqt rahmat. qo'ydim. Sizga menikini bersam bo'ladimi? Bu eng chiroyli brasok bo'ldi. Siz hozir bering, men narigi qo'yib 500 ming so'm qo'shib bering. Nima zot bo'lsa. Prime efir emasmi? Niyoz polvon eng chiroyli brasok bo'ldi. Niyozbek Elbek polvon Jarqo'rg'ondan, Husni polvon Denovdan. Ikkoviga 4 yashar oti bor. Amin, Allohu akbar. Hayda. Yozing. O'rtaga. Mana shunaqa kurash. Odil qara, mana shunaqa kurash. Norquvvat polvon davraga kel. Holi shoshilmanglar. Norquvvat polvon olishadi. Qayerga shoshilyapsizlar? Aka. O'tirib olay. Nima ana kepka maoshim bormi? Nima? Maoshim bormi? Shohjahon, Maoshim bor, ha. Bila ketamiz. Shohjahon. Ha? Bila Jizzax, ketamizmi? bek aka uka. Ya, uyga ketishganmi? Uyga Shu maoshim yigit yo'q hali meni. Yo'q. kelib Surxondaryomizni Maoshim ishlayman. kurashini Bila ketamiz. obod qilyapti. Bek aka, Shohjahon. U eng yaxshi bola u, tarbiyali bola. Bek aka. Ziyo bek aka. Turaveringlar. Yech ayog'ini, yech ayog'ini. Keling, Denov Muhi polvon. Bahriddin Norquvvat olishaman deyapti, keling. Ha, o'riga kelyapti akasini. Bahriddin. Shohjahon qani? O'tiringlar, o'tiringlar, olishdi. Endi qiziq joyi kelyapti. Shohjahon. Ey, tartib, ey. Shohjahon, otangga rahmat uka. Kelib mana bizni elimizda shu kurashlarimizni chiroyli. Xudo xolasa bundan keyin omadingni bersin. To'ydan sal bir to'miqcha bir nasib bo'lsa, Denovga kirib choy ichib ketasan uka. Xo'p. Shohjahonga bir qarsak chalib qo'yinglar, mehmon polvonga. Rahmat. Ey! Faxriddin! G'alaba bo'lgan bu chiroyli kurash o'tgan. Alohida kurash o'tsa qo'yamiz. Ey, bir xabar bersin anavi. Bahriddin, tramasi bormi, olishmaydimi? Bir narsa kelib turib, akasini o'rniga mana shunday orli yigitlarimiz ko'paysin. Kelib o'tiribdi akamni o'rniga olishaman deyapti. Ne? Ziyo, kel, muqaddam bilan. Ey, Tojikistondan Mamarajab Chovog'on kelgan. Beri kel. Tojikistondan Mamarajab Chovog'on, Chovog'on buvoni uzangi yo'ldoshlari. Keyin Xudoyqul Chovog'on buvoni o'g'li. Sayfi Chovog'on. Mamarajab Chovog'on bilan Sayfi Chovog'on keling. Kurashamiz yigitlar, kurashamiz. Kurashamiz yigitlar, ha. Olishamiz Zohid polvon, Muhammad Karim polvon. Kurashamiz. Давай, qolgan polvonlar ham, Hoji Akbar, Hasan, kurashamiz. Kurashaysan, nima hozir chiqding, nima aylanasan chegara? Olishda olishda. Olish bobo, shu. Ey qizil jelak aynalma. Rashid. Mana shu yigit bosdi kim bo'lsa. Zotini bering, Shohruxda. Hamma polvonga ikki qo'l, ikki qo'l muhlat. Xalqda ham ishi bor, Tualat bor. oldi jo'nab boshladi. Ikki qo'l muhlat. Yotsa ham bor. Ha. Ey, ana shu kim bosdi kim bo'lsa. Kuchli polvon bosdi. Ey og'aylar! O'tiringlar, oli kurash davom etyapti. Nima davraga chiqasan abba? Tushunmadim. Natija ko'ramiz deb, oxirgi qilib Natija ko'ramiz, ey. To'y tugamaydi. Ey og'aylar! Mana natijani ham ko'rdik. Hamma narsani vaqti soati bo'ladi. Ikkovi ham Surxondaryoni faxri, to'y egalari nomidan ikkoviga bitta bitta 5 mol beriladi. Teganiga rahmat. Amin. Allohu akbar. Nima deb yozish kerak YouTube'ga? 75 Sulton nomer 1. Ey Shunqar. Mana qara, Shunqar qara, Shunqar, Shunqar qara. Qara, yaxshi shu. Ha. Bugun chiqadi. Okey. Uzun so'y harakat. Dahshat kurash bo'ldi. Oxiri necha bo'lib qoldi baribir. Nima deb yozsa rais? 75 Surxon nomer 1 deb bir yozasiz. Bir Surxon nomer 1. Qo'l ko'tar. Bo'lajak polvon bo'ladi. Qiladigan.